Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bir xonali kvartirani puliga ikki xonalik sotib olmoqchimisiz? Aynan sizlar uchun mana shu xohlagan variantingiz. Санузел alohida alohida. Vanna xonasini ko'rib o'tdik. Koridor qismi kattagina, proyekti двухсторонний proyekt. Bu tomonda esa hojatxona qismi. Аккуратный holatda saqlangan kvartiramiz. Birinchi yotoqxona qismi, eshiklari cho'plik eshiklardan, to'liq обой lar bilan ta'mirlab qo'yilgan xonamiz. Uyimiz balandligi 270. Yotoqxonasi ham kattagina. Uyimiz balkonga qo'shilgan, balkoncha фоновый remont holati, derazalar almashgan, akvaplast двухслойный ga. Pulimiz ozgina kamroq, lekin ikki xonali kvartira olishimiz kerak degan obunachilarimizga aynan sizlar uchun mana shu kvartira, qadrli obunachilar. Asosiy katta xonasi uzunligi 7 metr, eniga 4 metr. Jihozlar olib ketiladi. Bu tomonda esa oshxona qismi. Oshxonasi ham kattagina, mana bu mebellari qoladi, gaz plitasi qoladi. Mana bu ko'rib turgan двухслойный akvaplastimiz, derazamiz asosiy katta xonasiniki. Uy egalari o'rnatib beradilar qaytib joyiga. Mana shu ikki xonali kvartira sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Manzil: Buxoro shahar, Melodiya. 4 qavatli галерейный дом ning 4-qavati. Yana kelishtirib arzon qilib beramiz. Narxi 21 ming dollar. Ozroq summada kelishtirib arzon qilib beriladi. E'tiboringiz uchun rahmat.